Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana hozir do'konimizga Zubur motorlar, suvna so'zi motorlari keldi. Saralka motorli 11.00, 11.05, 11.15 motorlar keldi. Mana 200 talik pompalari bilan. Mana ko'rishlar mumkin verkalari. 18 ta ot kuchi, 20 ta ot kuchi mana bulari. Katta kattalari bor, Zuburga ham tushadi. Bemalol qo'ysalar ham bo'laveradi. Bular 22 ta ot kuchiga ega 11-15 motor bo'ladi bular. Mana faralargacha bor, statorlik. Bu suvna so'zlar radiatorsiz bo'ladi. Buni Zuburga qo'yib bo'lmaydi. Mana bu yerda Zubur motorlar bor. Ikkalasiga ham shuradi. Radiatorli, ham Zuburga, ham suvna so'zdan qilib ishlatasizlar. Dinamlari bor. Shkiflari, hamma mexaniklari bilan qo'shib beriladi. Mana ko'rishlar mumkin. Bular 11 15 motor, 11.00 motor, mana bular. Mana pompalari ham original holatda, bir komplektida pompasi, klapani, ki motori bo'ladi. Mana kuruchlari, shkiflari bo'ladi. Endi buni narxiga kelib o'tsak, 11.00 motori 200 lik pompasi bilan 750 dollar bo'ladi. Bu kattasi esa 800 dollar bo'ladi. Keyin Zuburlar uchun 95, 92 motorlar ham kelgan mana. 95 motorlar 15 ta ot kuchi, 16 ta ot kuchiga ega bo'ladi. Bu komplektda mana kuluchlari, shkiflari hamma narsasi qo'shib beriladi, statorlik. Ko'rishlar mumkin, narxi 520 dollar. Hop, 192si ham bor, mana 14 ta, 13 ta ot kuchi, 192 motor. Zubur motor, radiatorli bular hammasi. Buni narxi 500 dollar, kambur kelishtiramiz, bemalol murojaat qilaverasizlar. Hamma turdagi motorlardan mana benzinliklarigacha bor. Optim narxlarda, manzilimiz Qo'qonda, kanalga obuna bo'lishni unutmaysizlar. Yangiliklarimiz kelsa xabardor qilib turamiz.